Muqaddas Ramazon oyi kirib kelgan O'zbekiston. Moviy gumbaz ostidagi mashhur Chorsu bozorida savdo avjida. Narxlar biroz ko'tarilgan. AQSh dollari kursi ham 11-12 ming so'm oralig'ida o'ynab turibdi. Bozorda savdo qilayotgan yurtdoshlar o'z ishidan gap ochadi. Sut qatdi, sariyog, qaymoq, hamma narsa brinza, brinzalarni ham aytib bizga berishadi. Sutni preslaydi. To'g'ri, brinzani. Quritilgan meva, mayiz, yong'oq va bodomlar xaridorlarga meni olib keting deyotganday ko'rinadi. Mayiz mana Samarqanddan keladi. Soyaki mayiz deydi buni. Zamoni odamni gemoglobinini ko'paytirib, qonni ko'paytirib odamga foydasi bor buni. Mana bu o'riy bu. Bu Farg'onadan keladi bu. Qora o'rik dorilanmagan deydi. Bu shirin. Yurakka foydasi bor aka buni. Bu ham eng yaxshilardan. Bozorda neki tilasang topiladi. Asosiysi hamyonda puling bo'lsin. Hukumat Ramazon oyida narx navoni nazorat qilishga urinmoqda. Bu mahsulotlar hammasi o'zimizda yetishtiriladigan mahsulotlar, brokkoli, salatga, yeyishga asosan, dungan garimdori, qalampir, qo'qonniki, karam, yangi karamlar keldi, xudo xolosa, omonlik, somonlik, qizil karam salatlarga ishlatiladi, lag'mon narsalari, chesnoklar, ko'k chesnoklar bahorda ayniqsa vitaminli bo'ladi. Ukropka sinsa, ismoloq, yalpi, zag'zag'lar, hamma narsa mahsulotli, xudo xolosa, bahorda dasturxonimizda mo'l-ko'l bo'ladi. Ko'xna bozordan meva, cheva uzilmaydi. Chorsuvning quritlari ham bozor iqtisodiga mos ravishda turli tuman shakl va mazaga ega bo'lgan. Ularga allaqachon xorijdan ham talabgor xaridorlar chiqqan. Klientlarimiz bor-da, Dubaydan deydi, Turkiyadan. Telefon nomerimizni olib ketgan, bir marta olib ketgan, 2 kilo, 3 kilo olib ketgan. Keyin u yoqdan telefon nomerini olib ketib, telefon qilishadi. Ana Telegramda yozishadi, bitta kishini jo'nataman. Nima kargo deydimi? O'shandan berib yuboradi, olib boradi deydi. O'shanga palonchi, pistonchi qurtlardan bering, achchiq bering, 1 kilo rayhon bering. Mana shu bodomli qurtlardan bering, 1-1 kilodan deb 10 kilolab, 20 kilolab chiqarib yuboramiz. Oshingizga tayyor to'g'ralgan sabzi ham xushbo'y ziravorlar ham rastalarini to'ldirgan. O'zbekning qadim novvoti qadrini yo'qotmagan. Novvot shakarni qozonga solamiz. Qaynab chiqqandan keyin ma'lum gradusdan keyin pishadi. Ikkinchi qozonga ipta qilib qo'yamiz-da, oldindan. Unga quyamiz. Keyin o'rab qo'yamiz. 10 kunda tayyor bo'ladi. 3 xil novvot chiqadi. Qaymoq degan joyi, dur degan joyi qozonning tegi. Chorsuvning patirlari alohida mavzu. Musofirchilikda yashayotgan vatandoshlar ham, xorijlik mehmonlar ham patirni shu yerdan olib ketadi. Bunon Qozog'istondan tayyor bo'ladi. Bunga un, keyin tablonli masala, keyin tuz, shakar solinadi. Buni suv solib qorishma qilib aralashtirib, keyin bunga 2 soat dam beriladi. O'zbekning shoh taomlarini taklif etayotgan taom bozori chet elliklar diqqatini tortgan joy. Toshkentga kelgan sayyohlar albatta Chorsu taomlaridan tatib ko'rishni rejaga kiritadi. Turistlar keladi. Shu aslanlar ovqatlarini tatib ko'rishadi ozgincha. Hamma ovqatdan. Unaqa o'tirib bitta ovqatni yeyishmaydi, chunki bilishmaydi-ku. Shu ko'rishgan mashhur anaqalarni tatib ko'rishadi, mazasini. Yo, lekin zo'r deb maqtab ketishadi. Buyum bozoridagi milliy kiyim-kechak, suvenirlar ham Chorsuvning ahamiyatini bir qadar oshirgan. Ezgu amallar, roza, ihson, zakot, mehr-muruvvat va to'at ibodat payida bo'lgan barchaga Ramazon oyi muborak bo'lsin. Asosiysi boshingiz omon bo'lsin, do'ppi esa o'zi topiladi. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun.